Kimgadir ko'rindim baxtdan devona. Kimdir ko'z yoshimga pisand qilmaydi. Hayotim xarobdir, qalbim vayrona. Buni yaratgandan boshqa bilmaydi. Oson tutish nega bunchalar oson? Tanasi boshqalar dardim bilmaydi. Ta'jubki, men suygan har bitta inson tepkilab o'tadi, qadrim bilmaydi. Hamma farishta-yu o'zim gunohkor. Ularning nazdida ibodatsizman. Bir xatoyim bilsa qilishar oshkor. Men yomon, men shayton, itoatsizman. Axir tavbalarim hisoblar zot bor. U borki gunohdan bo'lyapman judo. Ba'zan yolg'iz qolib aytaman takror. Yaxshiyam Xudo bor. Yaxshiyam Xudo.